Ko'p o'rtoqlar Guliston mashina bozorida mana. Zaporoj mashina marka ozroq saqlansin, o'sha antikvar mashina bo'ladi o'rtoqlar. Avtomashina ishlab chiqargan yili 88-89-yil o'rtoqlar mana. Xo'p. Vizirovka pol to'shalgan. Zamishmi, ko'chami aka bu? Zavodskoy mana, zavodskoy o'rtoqlar. Juda ham ixchamgina. Metani bilan. Metan gazlari bilan, ha? Gazni qayerga qo'yilgan mana aka bu? Xo'p. 3-chi pokoleniya gazmi? Ha. Motor holatlari qanday? Yo yemaydimi? Xo'p, o'rtoqlar mana kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kolonkalar o'rnatib qo'yishgan. Ha, tagidami? Gazimiz. Yav yo'q ekan. Akkumulyatorlarimiz oldida ekan. Nech pul so'rayapsiz aka? 15 million. 15 million. Telefon raqamingiz qoldiring. 94lik. Xo'p. 161-00-57. O'rtoqlar kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, mana antikvar mashinamiz Guliston avtomashina bozoridan. Telefon qilinglar, sohib bo'linglar.